Marrakeş boş ver. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Здравствуйте, здравствуйте. Салам алейкум, алейкум салам. Так. 5 минут күтәмиз, как всегда. Ровно 5 минут күтәмиз, кейин башлаймыз. Салам алейкум, супер мик, каҗаңгыса. Тугаган күнедән, хәлләшкән күнебездән 1 ай санарыз. Зарапшоннан. Салам. Ва алейкум ассалам, ва алейкум салам, хәмәгә ва алейкум салам. Нимә эшләс? Mr. Akram, hazır. Başlaganimizdan keyin o'zimni tanishtirib o'taman, Alloh xohlasa. Yo'q, ko'rinmaysan. Yaxshi, yaxshi, rahmat. Safardaman ozgina, shuni hisobiga. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, va alaykum salom. O'shanga lichkaga ham qaramay qoldim. Moskvadan assalomu alaykum, va alaykum salom. Tak, 3,5 minut kutamiz, boshlaymiz. Riga. Assalomu alaykum. San'at ijodda narxi haqida gaplashamiz bugun. Я должен вам холлеса боладым. Болады холлеса. Салам алейкум, алейкум салам. Привет, привет. Америка. Hello. Бүгін нема ақыда мазу. Сториске қойген мен мазу оны. Ижатты нархы нема үшін қымбат болад. Қатып болды. Салам алейкум, алейкум салам. Интервью күнізде чықады, құда хақлысы. Qaray bizim için. İslam 099 işle yaşım. Salam aleyküm rahmetullah. Ve aleyküm salam rahmetullah barakat. Tok iş beri yap sizge. Tok iş beri yap da yaş. Köprümünün sahre intikalamız. 2,5 minut dengen başlayımız. Şahmet kalıp gitti ki. İşler sakımıydı ama narsa kalıp gitti hazırça. Şükür. Rahmat. De, hazır başlayımız, hazır başlayımız. O da haklısı, az günün nastroya koyalımın. Ottak, yakışı oldu. Kim kalıysa sizge gel buluşmak mümkün müz. Rahmat, sağ olun. Tak, 2 minut kütahımız kiyin başlayımız. Kat yemem mi yok mu? Ne demek bir kişi katıp olmayı yaptı? Naman kendine selam, aleyküm aslan. Yaxshi rahmat. Assalomu alaykum, va alaykum salom. Toyirov Instagramda yopiq guruhida. Assalomu alaykum, va alaykum salom. Qotib qoldingiz. Kimda qotdim, kimda yo'q? Yo'q, kimdadir qotdim, men kimdadir qotmadimmi? Tavsiya oldim, ajoyib bir kitob ekan, rahmat kattakon, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Yordam bergan bo'lsa xursandman. Tak, 1 minut kutamiz, boshlaymiz. Internet parashlar bo'lishi mumkin. Chorni lebed zo'r kitob haqiqatan. Tak. Olinga har bir odam 100% o'rgan deb o'ylaysizmi? Kimgadir qiyin emasmi? Kimgadir qiyinroq bo'ladi. Hamma bir xil o'rgana olmaydi. Chotganmasa. Tak, 30 sekund. Zo'r gapirasiz, savobini. Alloh razı bo'lsin inshaalloh. Alloh hammasiga xayrli qilsin inshaalloh. Qotmayapti zo'r, Xudoga shukr. Muhammadda jo'rman qana qilib ko'p pul topsam bo'ladi. Ziya! Так, 20 секунд. Савол жооп охирда, бугун қисқа бўлади манимча, худо хоҳласа. 10 секунд. Так, всё. Плюсларни қўйиб юборинглар, плюсларни қўйиб юборинглар.
Plus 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 yaş görün yap turgan bulsan plus lanı koy var ele. Kino laqıdı kitap laqıdı. Sahra intiqilinadı mı? Da xudo xohla sahra intiqilinadı. İnternet glitch çıxıb qalmasa bazı taşa varış adatı var bilmədim nimanın hesabı. Bol vse. Так, ассаламу алейкум, хаммаге яхшимисизлер, түзимисизлер, саламисизлер. Так, бүгүн жонли эфирибиз, Худо хоолоса, мана жолдон келип кылыбыз. Сафарда жүргөнчө, сафарыбыз ам карыды, Худо хоолоса. Биттикте съёмка болду. Супер мия иштирокчуларга рахмат. Model 5-та канакадыр голосование болгон экен, спикер сыпатты ким көрмөкчүсүлөр деген. Bolalar mənə ismimi yazıb təşəkkür edən çağırıb qalışdı yoxqa. Özü Toshkentə kunuzə kəlməkçi idim. İ, biralar şu Model 5-i ham tugatıb gəldim. Kunuzə ham intervyu verdik. Uni ham intervyu sadışmasam uje bir düşənbələyə çıxıb qalsa kerak. Yox, yakşənbəyə ham çıxışı mümkün, anıq bilməyimi. Hər halda yaqorada özü tez çıxadı. Görüşəli mümkün. Bu narsanı ham juda ajoyib intervyu oldu. Mənə yoxdur hər halda. Kamdan-kam yoxadı mənə Özbekistanda intervyu verish. Çünki Savolda deyarli bir xil qiziq qolmagan o'zi. Qanday rivojlantirgansiz? Bu talantmi yo'qmi? Bu umi, bumi va hokazo. Javob berib jonimga tegib ketdi. Bitta ikkita odam so'radi, kim siz, nima bilan shug'ullanasiz deb. Kimdir birinchi marta kirgan bo'lsa, jonli efirga mening ismim Davronbek Turdiyev. Nima sport O'zbekiston nima sport federatsiyasi prezidentiman. Tadbirkorman o'zim. Sentrim bor, Genius X degan, undan tashqari франшизам бор, ну, ҳар ҳолда битти-китти кичкина корхоначаларим бор десам бўлади. Эндан ташқари тренингни ўтаман. Асосий менинг яхши кўрган ишим шу. Спикерс ва тренинг мияни рожлантириш бўйича. Тренинг ўтиш бўйича тренингларим бор и нотқли. Шу. 3та нарса бўйича асоси. Бугун гаплашган мавзуимиз жуда ҳам ажойиб бўлади. Ҳозир аҳамият берган бўлсангиз, Супермен 3-чиси уже старт олади яқин кунларда. Xudo xohlasa endingi start olish kerak. Hammasi yaxshi bo'lsa yaxshi o'tadi. Juda ham bir kuchli reklamali kampaniya qilib o'tirmadik bu safar. Ko'p boshqa ishga kuchimizni sarfladik. Hayotdan boshqa ishga kuchimizni sarfladik. Mana boshqa ishga kuchimizni sarfladik. 12-iyulda xudo xohlasa yangi bitta katta treningim start oladi. 35-ta joy bor atiga. Trening haqida barcha ma'lumotlar 12-iyun, ya'ni ertaga yoki o'sha tamam, ya'ni inningga yoki yakshanba kuni yuklab qo'yaman o'zim strenchkamga ham ko'rishingiz mumkin. Nima haqida, nima u trening qimmat bo'ladi u trening i narx haqida hozir sizlar bilan gaplashamiz. Ijod masalasi. Nimaga men ijod deyapman? Nima uchun umuman olganda ijod qimmat bo'ladi? Ko'pchilik o'ylashi mumkin bitta narsani. Nima deydi? Nimaga treninglar narx qimmat? Men chunki bir apros o'tkazgan edim. Lichni treninglarda mablag' bo'ladi, arzon tovarlar bo'ladi. O'rtacha tovarlar bo'ladi. Bo'limeni sotib olsa bo'ladigan, misol uchun Supermia offline treningim shunaqa desa ham bo'ladi, chunki uning narxi taqriban 5 million atrofida. Ko'p odam yig'iladi ko'pincha. 100 tadan ko'p bo'ladi har holda bitta patokaliga qilganda har doim. Endi shu paytda tushunib kelgan. I undan tashqari qimmat treninglar bo'ladi. I eng qimmat konsultatsiya degan narsa bor. Shaxsiy konsultatsiya bu juda trenerlarga qimmat bo'ladi. Menga ham qimmat bu narsa, sabab bor o'ziga yarasha. Sababini aytishimni oldim. Endi nisbatan qimmat emas o'zi aslida. Rossiyalik trenerlardan oladigan bo'lsangiz, bu вообще вышка ularning narxi juda ham baland. Bizga endi hali bor bu narsagacha xudo xohlasa. Endi Tony Robbins degan trener bor. Anthony Robbins degan bitta trener bor. U odam treningni o'tish bilan shug'ullanadi, 40 yildan beri shug'ullanadi, tushunishingiz uchun. Qanchalik kuchli specialistligini. O'ta ham, o'ta kuchli mentor, o'ta kuchli notiq, o'ta kuchli sotuvchi, juda ham kuchli biznesmen. U odam 40 yil mobaynida shu karyerasini 20 yoshdan boshlagan, hozir 60 ga kirdi. Stadionni yig'adi. Stadionga trening o'tgan odam yig'adi. Tasavvur qilyapsizmi? Futbolni stadionga insonlar yig'iladi, uni treningini tinglagan yig'iladi. Eng qizig'i futbolni stadionda shu treningining biletlari futbolga kirishdan ham qimmatroq.
Endi shu odamni личный консультациясы бор, яъни шахсий консультациясы бор. Мисол учун сиз ҳозир Тони Робинс олдига бориб, шахсий сизни у ўргатишини, у нимадан ўргатади? Бизнесдан ўргатади, тренинг ўтиш ўргатиш мумкин. Кўп йўналиш кўп одам. Сотиб олмоқчи бўлсангиз, ma'lum miqdor pul to'laysiz, o'sha pul nech pul nima deb o'ylaysiz? Agar oranglarda supermiya qatnashchilari bo'lsa, hozir yozmay turinglar, sizlar bilan bu mavzu haqida qisqa gaplashgan edik, esinglarda bo'lsa, kimdir savol tushganda men javob berdim. Hozir qolganligi savol, Tony Robbins shaxsiy konsultatsiyasi nech pul nima deb o'ylaysizlar? Men kommentlarni yoqaman. Prosta o'zingizga xayolga kelgan narsani yozaverasizlar. Tony Robbins shaxsiy konsultatsiyasi narxi nech pul? Hello, hi. Sakkiz min, elli min, besh min, ikki yuz nima? Ikki yuz mingmi, ikki yuz dollarmi, o'n ming? 10 milyon 50 milyon 25 milyon 100 milyon 1000 sırkalarında 5 milyon 1 milyon 3 milyon dolar bu arada tahmin 10 milyon hop 100 milyon turli xil 50 milyon 800 milyon dolar Ладно, все, очередным. Демек, где-то бір 200 доллардан, яни 1 доллардан, где-то бір 10 миллион кечі язды, или 10 миллион кім язды, бұл, азалайшы язган болса керек. Архолды фантастический нарх 1 миллион доллар. Яни 1 миллион долларге Тони Робинс шахси консультация от қылыш мүмкін. Мысал үшін, сіз аз Тони Робинс алдыға бар, шахси консультация сіз алдыға бар, сіз ровно 1 миллион пүл төлейсіз, толы алдыңдан, ичқынан гарантия йоқ. Telefon qilishga haqqingiz ham yo'q qizig'i coachga coachlarda mana bunaqa coaching deydi coaching qimmat qiyin narsa ham qimmat ham narsa mayli coaching o'tishga nima deydi men o'tmayman coaching o'zi aslida individual coaching emas individual trening o'tishim mumkin coaching bilan farqini как-нибудь boshqa efirda man sizga haligi qilib berishim mumkin kuchli coach manimcha SNGda yo'g'on bo'lsa kerak bo'lishi mumkin Konstantin Davlatov bor edi u olamdan o'tdi shu yil olamdan o'tib ketdi odam так и 1 million dollar siz shaxsiy konsultatsiyasiga to'laysiz eng qizig'i 1 million dollar coachingga to'lagan inson bu degani shunaqa ortiqcha puli bor degani tasavvur qilib oling qanaqa insonni undan shu coaching sotib oladi uni ichida prezidentlar bor uni ichida milliarderlar bor professional boksyor sportsmen jangchilar bor judayam judayam kuchli kuchli влиятельный insonlar Tony Robbinsdan shaxsiy konsultatsiyani sotib oladi biznesmenlar biznes qanday qilib boshqarishni o'rganadigan qiziq Tony Robbins o'zini treninglardan tashqari chiqib biznes bo'lmasa ham har holda ularga konsultatsiya beradi rezultatini ham beradi boshqasini ham beradi odamlar ochered 2 yil kutasiz ochredda siz 1 million dollar puliz bo'lsangiz ham misol uchun men hozir 1 million dollar pulim bo'lganda men hozir Tony Robbinsga shaxsiy konsultatsiyaga borib yozib olmayman o'zimni Очередь чунки. Чунки вақти ёқ. 1 миллион долларга вақти ёқ. Тасаввур қиляпсизми? Энди сиз айтишингиз мумкин, нимага унақа дейсиз мумкин. Баъзи инсонлар ахмоқ деб ойлаши мумкин, шу тренинг сотиб олган инсонлар, лекин битта нарсани тушуниш керак экан. Мен ҳаётим жуда бир кескин ўзгаришлар рой берди. Ўзгаришлар рой бериб боряпти ҳам. Мен ўзи тушунмайман, 1 йилдан кейин қайси аҳволда, қатта ва қанақа ҳолатда бўлишми, мен билмайман. Shu kechda o'sish bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Bo'lmay qolishi ham mumkin. Bu narsa xudo biladi. Endi ko'ramiz. Biz harakat qilyapmiz, lekin oxirgi 1 yil ichida men xuddi raketaga o'xshab uchdimda shunaqa bir omadli yil bo'ldi men uchun. O'tgan yil maydan shu yil maygacha daromaddan tortib hamma narsagacha shunaqa ko'tarilib osmonga qarab uchib ketdi. Men orzu qilmagan narsalardan bo'lib ketdi. Men hech qachon o'ylamaganman. Men tam shuncha pul topaman. Toshkent sentrida mana qanaqadir markazim bo'ladi. Boshqa bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi. Просто shunaqa jarayonda ishladik, o'xshadi, xudoga shukr, hammasi yaxshi hozir. Endi men aytmoqchimanki, biz gapni nimadan boshlaganimiz haqida hozir gapirib o'tay yana bir marta, shob siz adashib qolmasligingiz uchun 1 million dollarga shaxsiy konsultatsiyani sotib oladigan insonni ahmoq deydiganlar uchun. Men ilgari
Namanganda maktab ishlaganimda 1 million 200 ming oylik olar edim. 1 million 200 ming. Menga yetar edi. O'zim yashar edim chunki. Uydagilar Toshkentda hammasi. Men yuk tushmasdi ularni menga. Tam o'zim shu yerda Namanganda kvartirada o'zimga xon, o'zimga bek, uyga ozgina bozor qilib qo'yib, shu bozor как бы o'zim yeb yurib, yo'l kira, tam Namanganda yo'l kira arzon, hayot ham arzon, Toshkentga nisbatan chi. Bemalol yashab, oshxonalar bor edi, 3,5 ming ovqat to'yar edi. Tam beefsteak, chorva ichsa bo'lar edi. Bir kelsangiz ham 6 ming o'tmas edi, eng qizig'i. Yaqindagi gap 2 yil 3 yil oldin gapdi. Shu yerda abet qilib, kechqurun o'zimiz boshqa narsa qilib yurar edik, menga yetar edi. Men u paytda o'ylar edim doim. Men bu Toshkentda Basilik degan restoran bor. Misol uchun qimmat joylarda, tam bitta o'tirishda 200 dollar yeb olasizlar, kishi kirsanglar. Yoki tam Chelsea deysizmi, Sazanchik Premium, misol uchun Shotorostoveli ko'chasida Rossiya gostinitsasini ko'chasida joylashgan joylar bor. Juda ham qimmat restoran. Shunaqa joylarga kiradigan insonlar ahmoqdir. И бір Toshkent kelganimdan keyin ishlar yurishni boshlagandan keyin 1,5 ming pul topishni boshlaganimdan keyin o'sha paytda ishlab turgan paytimda juda bir hayot keskin o'zgardi. Qo'ldagi telefonlardan tortib kiyinishgacha o'zgargan. Dunyo qarashi o'zgarar ekan eng qizig'i insonda. Chunki pulni pul hisobida olmaysiz hozir, pul imkoniyat hisobida oladigan bo'lsangiz, dunyo qarashingiz keskin o'zgarish berar ekan. Yaxshi tomonga eng qizig'i ko'pchilik tam pul odam buzib yuboradi deydi. Buzuq odamni buzadi xolos pul. Men shu narsani tushundim. Normalni o'ziga to'q odam bo'lsa, dashi pul yo'qligida ham, puli bor, puli yo'q, inson yomon tomonga o'zgarmaydi. O'zgaradi, o'zgarmaydi emas, lekin yaxshi tomonga o'zgarar ekanmi? Chunki imkoniyat ko'p. Misol uchun yaxshi insonni yaxshilik qilishga imkoniyat ko'proq bo'ladi, puli ko'proq bo'lsa. Shunaqa bo'lar ekan. I bizda o'sha to'g'ilgan kunimiz, mana shu biz doim haligi Chef Burger'ga kirar edik-da, Chef Burger degan burgerxona bor, haligi o'sha turistda edi, burgerlari qimmat. Qimmat edi o'shanda, har holda men uchun men o'ylaganman 50 mingga burger yeydimi deb o'ylaganman-da, birinchi yeganimda. Lekin burger arziydi haqiqatan, Toshkentga kelib yemagan bo'lsangiz, yeb ko'ringlar. Aynan o'sha joyga boring edi, o'sha turistda edi joyga. Juda ham to'yimli, juda ham mazasi bir boshqacha. Men Rossiyadan ham hamma joyga burger yeb chiqqanman, men hech qayerda ko'rmadim bunaqa ta'mni, bunaqa go'shtni, bunaqa zo'r tayyorlovi. I bir kun tug'ilgan kunim bo'ldi. Solishtirish uchun aytaman bu narsani. Qimmat restoran kiradigan insonlar hali ham ahmoq deb yuradigan paytlarim. I biz Chelsea'ga boradigan bo'lib qoldik bitta og'aynim bilan. Как бы ish jarayoni, men tug'ilgan kunni nishonlash juda ham yomon ko'raman o'zi aslida. Bilmadim nimaga. Men o'zim tug'ilgan kunimni hech qachon nishonlamaganman. Unaqa kun bo'lmagan. 2-3 ta oilam bilan ko'rishaman xolos. Odamni yig'ib bazm qilmayman, yoqmaydi. Chunki menga o'sha tug'ilgan kunni o'zi yoqmaydi. I o'sha yerga bordik xullas, o'tirdik, o'tirimiz, zakaz qildik, u qildik, bu qildik. Xullas, qaram, bitta o'jinimiz 600 ming pulga tushdi. Endi Namanganda 20 mingga o'zim qilib yurgan inson bo'lsam, men haligi 600 mingni siz o'ylashingiz mumkin, qorni og'rib berdi. Bo'lgan bunaqa holatlar ham, kirib qimmat ovqatlanib chiqsa, ovqati yoqmasa, boshqa bo'lsa qorningiz og'rib beradi, arzimasa. Lekin o'sha kuni men bitta narsani tushundim. Agar men oyiga stabilni 5 ming, 10 ming top yursam, men shu ketish bo'lsa, ishlarim yurishib, dalishib o'sorsam, agar ishlarim tushmasa, nega daromadim tushmasdan yaxshi bo'lsa, men faqatgina o'sha joyda o'zim qilar ekan. Men shu narsani o'sha kun tushunganman. Chunki bu sifat, bu отношение, bu muomala, bu ovqat ta'mi, bu atmosfera o'sha pulga arzir ekan. Oyiga 100 dollar, 200 dollar topsangiz, nima deydi, qorni ochchi, o'qishga vaqt yo'q degan gap bor. Yaqinda bir YouTube'da ham shu gap tarqaldi. Juda ham haqiqat gap bu. Chunki sizni misol uchun daromadingiz yetarli bo'lmasa, hozirgi kunda treninglarga pul bergani qoringiz og'riydi. Timbuli qanaqadir ichaklarni oldiga borib, 1,5 2 ming o'sha yerga qo'yib kelishi aqlingizga sig'dira olmasligingiz mumkin. O'ylaysiz, voy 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 voy, qimmatku deysiz. Bu tabiiy narsa. Bu to'g'ri narsa o'z aslida. Chunki mana bitta qorningiz och boshqa bo'lib turganda, puliz mashina bo'lib turganda, aqa pul sarflashi o'zi ahmoqlik. Lekin u narsa o'sha narxiga arzisini men tushundim shunda. Yaqinda mana Всемирная конференция искусств bo'lgan edi. Yaqinda deganimga ham 1-2 yil bo'lib ketdi. Tez o'tadi vaqt bilasizlar. Rasm sotildi.
Da Vinci'nin rasmi satıldı. Da Vinci'nin rasmi. Dünyadaki en kımmat rasim eken. Haligi Jakom demez. Yani kızı haligi ayola rasmi de böyle şey mümkün. Olmaz en kımmat rasim. Ondan kımmat bir rasmi bu. Leonardo da Vinci'nin bir kımmat rasmi var. Sokollu bir adam düşken. Sokollu bir uzun insan. Ama hıraçıra az gene rasim. Latin dilde işte yazılı var. Şu palatno var. Şu da Vinci paytdaki palatno. Şu rasim satılığa koyuldu da. Neç pulga ketganini bir taxmin qiling. Men kommentlarni o'qiyman. Neç pulga ketgan shu rasm auksionni Google ga kirib ko'rishyapman. Prosta taxmin qilsangiz bo'ladi. Keyin Google dan o'qib olasiz. Tahmin, narx 100 milyon, 5 milyon. Ketdi naqa, yet. Asishini ochdi, ha. 5 milyon, 2 milyon. Так, 12 000 евро, 10 000 евро. Так, яхшы. Неч миллион? 130 миллион, 70 миллион, 45 миллион. Так, яхшы, болды, болды. Очередем мен. Тахмені көп болды, лекен ешкім әлеге тахмені қылып. 450 миллион доллар. Стас орқып көрі. 450 миллион долларге бітті расым кетті. Расым кетті егесіге қарап. 450 миллион доллар. Сіз стас орқып көріпсіз ма? Бу... Bitti kichkina davlatda 1 yil VVP'sida bitta rasm odamni to'yg'iza olmaydi, insonni qutqara olmaydi. Lekin u san'at. Da Vinci'ning qo'li tekkan narsa hisobda. Misol uchun men 1000 chiroyli rasm chiza olsam, boshqa qila olsam yoki siz ham chiza olsangiz, bu narxi milliondan biriga ham sota olmaysiz. 450 dollarga ham sota olmaysiz. Chunki inson olmaydi. Lekin Da Vinci'ning nomi bor. Endi san'at nimaga bunaqa qiyin aliga nima deydi? Qimmat, nima uchun bunaqa narxga insonlar shu narsaga beradi? San'atga, nima uchun Tony Robbins qo'liga 1 million dollar konsultatsiyasiga beradi? Misol uchun siz borib Ishaqdan konsultatsiya olishingiz mumkin, uniki arzonroq. Nisbatan arzonroq, har holda 32 000 evroga sizga konsultatsiya qilib beradi. 32 000 evro bilan 1 millionni farqi katta. Pashti bir 40 barobar farqi bor, yaqin endi shunga. Endi tasavvur qiling, 32 000 Евроге сіз худ дүші консультация яхшырауғаны ем олышыз мүмкін. Лекен бары бірам плюс болса стойнер өмін саулдығы борар едейіз. Чүнкі бүйерді біте чүнчі бар эмпатия дейді бұн арсаны. Ман көп гапырама эмпатия ақыды. Мана шоғыртларым, мана кураторларым, тренингілердегі одамларым хайран қолшын. Даурана кедей, бізді командамызды юрист борды. Одан күшкір. Мана юристім бар, Дилшота кедеген. У кіші qonunni o'ta kuchli tushunadigan inson. Yani mana bu intellektual mulk hisobida. Shu inson aytadi, Davron deydi, nimaga san deydi, treninglaringni videoga oldirasan deydi. Men tushunmayman. Odamlar haligi kameraga olib o'tiradi ba'zida. Men olaveringlar deyman. Dilshod aka aytadi, olmasin deydi. Nimaga olyapti deydi. Bu sani intellektual mulking, sani yuzing deydi bu narsa. Misol uchun sani yuzingni haligi o adam keyin ko'rish mumkin. Xuddi shu kontent qilib tayyorlab sotishi mumkin shu narsani. Haligi informatsiyani o'g'irlashi mumkin, ideyani o'g'irlashi mumkin, deyishi mumkin. Va hokazo, va hokazo, va hokazo. Gap shundaki, empatichskaya vosprietsiya degan narsa bor. Mani hayotimni inson yashab o'ta olmaydi. Misol uchun siz mani treningimga keldingizda 1000 martalab xohlasangiz, haligi nima deydi? Muat videoni olib kelib turib, hamma joyga olib turib, polnostyu hamma zvuklarni yozib har bitta qadamimni, har bitta qo'limni harakatini o'rganib chiqib turib ham xuddi shuna qilmoqchi bo'lsangiz, u narsa bir xil chiqmaydi. Iloji yo'q bu narsa. Chunki men yaratgan kontentni men yaratganman, men bu kontentga o'ziga xoslikni qo'shganman, chunki bu mani xarakterimga bog'liq narsa. Bu degani mani kontentim kimikidan zo'r degani emas, yoki kimikidandir yomon degani emas, bu degani mani kontentim o'zgacha. Qayta bunaqa kontentni hech qachon bo'lmaydi. Mavzusi bir xil bo'lsa ham men boshqacha tushuntiraman, chunki men o'ziga xos hayotda yashab o'tdim.
Mana ha hayotimni har bir sekundini o'xshatib chiqib turib, mashqga kelib turib, absolyutni biologiya tomonidan ham, ruhiyat tomonidan ham, boshqa narsa tomonidan ham bir xil inson bo'lganda ham xuddi men bilan bir xil dars o'tmas edi. Biz har xilmiz. Gap shunda, ya'ni individualizm degan narsa bor. Shuni narxi baland o'z aslini olganda. Narxi baland bo'ladi aynan shu narsani. Bu narxlar hammasi sun'iy qo'yiladi o'z aslini olganda, chunki insonlar kelishib olgan. Men ko'pincha misol keltiraman, yana bitta hozir treninglar narxiga o'tishimdan oldin umuman san'atni oxiriga yetkazishimdan oldin bitta ajoyib bitta sirni ochaman sizlarga bugun. Sir emas bu, bu bir falsafaviy bir haqiqatga yaqin bitta fikr. Samon to'g'ri bo'ladi, chunki insonni hayratga soladi bu narsa ko'pincha. Agar siz bu fikr haqida eshitmagan bo'lsangiz, realni hayron qolasiz, o'ylanib qolasiz, taktiksiz. Hayotingiz haqida sal nima deydi, anaqasi fikringiz o'zgarib qolishi mumkin. Endi insonlar hammasi har xil, empatiya degan tushuncha bor, empatitskiy vosprayatsiya degan tushuncha bor, ya'ni nima degani bu? Bu his tuyg'u. Insonlar bir xil his qila olmaydi bu narsani. Hamma sevgini har xil his qiladi, qo'rquvni har xil his qiladi. Sizni his qilishingiz manikidan farqliroq. Hamma har xilda. I ma'no ham shunda o'zasini olmaydi. Endi misol uchun siz mani oldimga kelishingiz mumkin, aytishingiz mumkin. Uni trener zo'r ekan deyishingiz mumkin. Tam biznesdan birortasi dars o'tyapti, dahshat deyishingiz mumkin. Zo'r o'tyapti deyishingiz mumkin. Kimdir kelib turib, mani aytishi mumkin. Davron aka, siz вообще dahshat o'tyapsiz, gaplaringiz menga o'xshayapti deyishingiz mumkin. Lekin bu hammasi subyektivni, ya'ni subyektiv degani faqat shaxsiy nuqtai nazardan qo'yilgan baho va faqatgina shaxsiy nuqtai nazardan qo'yilgan nima deydi? Tashxis desa ham bo'ladi. Chunki men dunyoning eng zo'r, eng foydali informatsiyasini bermay kimgadir yoqmayman. Bu narsa tabiiy. Bu narsa haqiqatan ham tabiiy. Chunki shu insonni ruhiyatiga boshqa narsasiga men to'g'ri kela olmasligim mumkin. O'nta kimdir haligi nagli odamlarni aldab yoki shunaqa odamlar ham bor-da. Bir bolalarni aytib beradi, Marsga uchdim degan odam bor. Bir internetdan ko'ringlar, mana shu insonni bir nima deydi, bir aniq ismini bilmayman, bitta semiz odam bor, ko'rsanglar, MMLda ham chiqib ketgan. Achkida o'tiribdi, odamlarga trening o'tadi. Men Marsga uchaman deydi. Haligi Marsga uchar ekan, tasavvur qiling, qaysi jinni ishonish mumkin, deyishingiz mumkin, lekin odam to'la. Haligi zal to'la odamlar o'tiribdi, hammasi pulni to'lab qo'ygan, haligi nechtish shu. Valik energiya aurlar haqida gapiradi. Qanaqadir jinni ketdi narsalar haqida. Lekin men kimman uni unga baho bergan. Opshi olib qaraganda, chunki men u insonni aytaylik qanaqadir treningi va mavzusini xop u Marsga uchaman deb o'ylasa, может быть, sal tomi ketib qolgandir. Lekin insonligi yoqyapti-ku. Kimgadir yoqatdi. Bunaqa misollar ko'p. Aytaylik qaysidir qo'shiqchi menga vaqti yoqmaydi, sizga yoqadi. Qaysidir qo'shiqchi umuman hech kimga yoqmasligi mumkin, lekin baribir shuni ham fanatlari topdi. Kim misol uchun Nasafiy, mana haligi ko'rsangiz urib o'ldirib qo'ygisi keladi. O'sha odam ham to'ylarda yuribdi. To'ylarga olib pulni shaqillatib berib chaqiryapti. Kimgadir yoqadi chunki. Bu haqiqatan ham bir shunaqa ajoyib narsa. Bu narsani narxini faqatgina insonlar qo'yadi. Endi tasavvur qiling, oltin. Oltin narxi nimaga qimmat? Deb hech o'ylanib ko'rganmisizlar? Sizlarga savol prosta bu narsa. Oltinning narxi nima uchun qimmat? Ketdi kommentlar. Prosta o'zimiz fikrimizni yozamiz. $500 million ham yozib kimdir bu rasm. 450 millionga ketdi. Привет, привет. Zaynamas metal bo'lgani uchun. Hop. Cheklangan. Chunki noyob, kamyob bo'lgani uchun to'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Qarang. Qarang. Ma'noni qaranglar. Oltin kamyob, noyob ekan. Shuni hisobiga qimmat ekan. Hech qanaqa praktikki foydasi yo'q oltin. Kam joyda ishlatiladi. Juda ham kam joyda zolt ishlatilishi mumkin. Qanaqadir splavlarda ishlatilishi mumkin. Adashmasam sputniklarni splavda ishlatiladi. Oltin bilan yana qanaqadir metall qo'shilmas, qorishmas. U bo'lmaganda u siz ham qissa bo'ladi u narsani. Lekin
odamlar uzuk toqadi boshqa qiladi, oltin qimmat. Haliga vishi proba oltinlar bo'ladi. Men probasini tushunmayman. Qimmatligi bu 100% tushunarsiz, chunki bu oltinni probasi bundan qimmatroq bo'lishi mumkin. Bu qanaqa tozaroq bo'lishi mumkin. Bolavatlar va hokazo. Juda ham ko'p naqalari bor. Eng qizig'i o'sha narsalarni insonlar oladi. Misol uchun odamlar qo'liga uzuk, bo'yniga tursa oladi. Ayollar oladi o'sha narsani. Erkaklar oltin soat sotib oladi, Rolex. Oltin Rolex tam 100 ming, 200 ming dollarlik soatlarni sotib oladi. O saat, misal üçün, mənə qolumdaki Patek'dan, mən Patek Philippe oganma, eteli, onun narxancı fark var da. Eteli qolumdaki saat 300 dolar bu, onun qolumdaki 300 min dolar bu digən, onun saati başqa qana qadar vaxt korsetədi digən emas. Yəki onun saati qana qadar başqaca bir ilahi küçük ya buransa yege digən emas. Adı evdə saat, adı evdə metaldan qalın, o metal yerdən çıxan. Noyobligini hisobiga insonlar shunaqa kelishib olganki, oltin qimmat. Tamam. Endi tasavvur qiling. Osmondan oltin qor yog'ishni boshlasa. Tasavvur qiling, qor yog'yapti, oltin qor. Haliga qor to'planib, erigandan keyin oltinlar qolyapti. Birinchi bir hafta yoki bir oy nima bo'ladi, bilasizmi? Hamma odamlar lapotkalar valigini qopga solib uyga olib kiradi, toshiydi narsa. To'xtamasdan yana 1 yil yoqsa, bilasizmi nima bo'ladi? Haligi narsalar hamma holatda muzorga tashlanishni boshlaydi. Chunki hamma joy oltin to'lib ketdi. Hech kimga kerak bo'lmaydi oltin. Qog'ozdan o'ziga qo'yganingiz bilan birga oltindan o'ziga qo'yganingiz bir xil bo'lib qoladi. Faqatgina shunday gap, ya'ni noyoblikda. Va undan tashqari noyoblik haqida gapiradigan bo'lsak, brand degan tushuncha bor. Brand haqida sizlar bilasizlar. Bu narsa ham odamlar kelishib olgan prosta. Aytaylik, Apple iPhone. Menimcha endi konfiguratsiyalar yaxshi, to'g'ri, kuchliroqdir. Har holda juda ham udobli telefon. Lekin iPhone'ni tan narxini oladigan bo'lsak, iPhone 11 Pro misol uchun 1200 dollar, 256-ligi, to'g'rimi? Unaqaga bormaydi aslini olganda. Prosta orqasidagi shu olmacha hisobiga u narx ko'tarishi mumkin odamlar. Aytaylik, Samsung'ga qanaqadir undan kuchli modellari bo'lishi ham mumkin, boshqa bo'lishi ham mumkin, lekin brand iPhone. Lekin brand. Eng qizig'i bu brandligi haqida insonlar bir-biri bilan kelishib olgan xolos. Tamam. Gap shunda, narx shu yerdan kelib chiqadi. Endi sizlarga bitta qiziqarli voqea aytib beraman-da, keyin biz sizlar bilan savol-javob qilamiz ozgina. Kazimir Malevich degan inson bo'lgan bir paytlar. Kazimir Malevich bitta rasm chizgan. Mamlaka to'rburchak narsa, mana salfetkada prosta mana ko'rsataman. Mana shunaqa to'rburchak oppoq narsaga mana bunday qilib qora kvadrat chizgan. Prosta to'rburchak katta razmeri. Так, plus qo'yib yuboringlar, qaysidir telefon qildi. Plus qo'yib yuboringlar, yaxshi ko'rinaman, telefon kelib qoldi. Привет, привет. Болды, яс. Хулас келом, Казимир Малевич деген инсан болган. Шу жойни өзіңіз үшін сал қойып алсаңыз ham болады, құлағыңызға жүде ham пайдалы нәрсе. Мобода ертеңнен тәдбіркорлық бilan шұғылансаңыз ham, әтеле қарағанда нотық болсаңыз ham, спикер болсаңыз ham, оратор болсаңыз ham, умумы алғанда Может kimdir trener bo'lar oraylarda. Kimdir treninglar o'tib pul topmoqchi bu hayotda. Kimdir treninglar o'tib insonlarga yordam bermoqchi. Kimdir treninglar o'tib karyera qilmoqchi. Hammalarga hozirgi informatsiya foydali bo'ladi. Kazimir Malevich Chorny kvadrat degan rasmi bor. Mana bunday qora kvadrat. I o'sha kvadratni ideyasini u inson 100 yil oldin, o'sha Kazimir Malevichdan 100 yil oldin bo'lgan bitta rassomni olganda, bitta haliga prikalist rassom bo'lgan, prikalist, ya'ni prikollar chizar edi u. Qanaqa chizar edi? U kvadratli chizar edi. Qizil kvadrat chizib qo'yib, pomidorni dalasi deb nomlab qo'yar edi, misol uchun. Yoki moviy kvadrat chizar edi deb, dengizda odamlar cho'milyapti deb nomini qo'yib qo'yardi. Prosta bunday moviy kvadrat, o'rtasi prosta li moviy kraskalangan, tamom, hech narsa emas u narsa. Shunaqa bir galereya qilgan u, odamlar kelib, kulib, haliga ideyani, nomini ko'rib, nomlarini kulgilab qo'yar edi. Endi shu insonning ismi Alfons Allé bo'lgan. Alfons Allé shu 19-asrda qora kvadrat chizgan. Nomini nima qo'ygan bilasizlarmi? Nomini, tak, negrli K
kechqurun g'or durishyapti deb qo'yib qo'ygan. Tasavvur qilib qo'ygan nomini. Negrlar kechqurun g'or durishyapti deb qora kvadratga nom qo'yib qo'yganda, kulgili shunaqa nom qo'ygan. Hech qancha pul ishlamagan u. Просто chunki uning uchun bu kulgi edi. Lekin Kazimir Malevich отношениясы, ya'ni empatiyasi, empatiya deb bo'yaytdim, bu отношение, insonni отношениясы. Misol uchun, mana shu salfetka narxi nech pul? 1 tiyin. Endi tasavvur qiling, bu salfetkani tam bir mashhur odam o'ylab turganda qo'li ushlab bo'lib qoldi. Tamam, salfetka ketdi 100 millionga. Chunki odamlar отношениясы boshqacha bo'ladi salfetkaga nisbatan. Yoki misol uchun shu salfetkani sizga mana mana shu oxirgi salfetkam, o'g'lim deb boboyingiz bergan, boboyingiz bergan. Mana shu salfetkadan hamma narsa boshlangan. Salfetkadan boshqa hech narsam yo'q edi. Endi mana boy bo'lib ketdim, lekin bu narsa senga eslatib turadi deb bersa, tamam, bu salfetkani siz 1000 dollarga almashmaysiz. Oddiy salfetka lekin. Endi Kazimir Malevich bilan Alfons Sallenin nima farqi bor edi? Rasm bir xil edi. Alfons Sallen Kazimir Malevichdan deti bir 100 yil oldin, taxminan, может быть, 80-70 yildir. Oldin qora kvadratni chizganda 1 tiyinga ham sota olmagan, sababi uning uchun bu prikol edi. Lekin Kazimir Malevich отношениясы boshqacha bo'lgan. U inson qora kvadratni chizganda bu cheksizlik degan. Eng qizig'i qora kvadrat nomini nima qo'ygan bilasizmi? Qora kvadrat. Ya'ni prosta qora kvadrat qo'yib qo'ygan nomini. Nimaga uni qo'yding deganda bu cheksizlik degan. Ma'nosi bor bu narsaning degan. Inson ertaga nima bo'lishini bila olmaydi. Ya'ni biz uchun qorong'u degan. Ertangi kun, kelajak va hokazo. İnsan uchun shu narsaning ma'nosi bu kelajak degan. Ya'ni hali qora kvadrat kelajak degan. Qarang, o'zi chustib o'zgaryapti-da inson. Shuna degan. Misol uchun galereya qilib turib qora kvadratni chizganda Kazimir Malevich oldiga kelib turib, jinnimisan, shu ham rasmmi desiz, sen jinnisan, sen hech narsa tushunmaysan deb tortishar edi insonlarni. Eng qizig'i borgan sari insonlar Kazimir Malevichni nuqtai nazarini qabul qilishni boshlashdi. Ana sizlarga empatiya. И Казимир Малевич o'zining rasmini 20 million dollarga sotdi. 20 million dollarga mana shunday qora kraska chizilgan kichkina bitta kvadrat shu narxga ketdi. Ya'ni bu yerda san'atda ham, hayotda ham, boshqa joyda ham insonni o'ziga yarasha chustvinni qabul qilishi bor, insonni o'ziga yarasha отношениясы bor. Agar biz hammamiz nimandir chiroyli deyorsak, tasavvur qiling, tam odamlar bor, bir 100 ta odam ichiga haliginaqa birorta odam o'tirgizib qo'yib turib, bitta xunuk rasm turibdi. Hali 100 ta odam ichidan bitta odam prosta tak kirganda rasm juda ham xunuk. Lekin 99 tasi aktyor. Voy, rasm chiroyli, chiroyli deyorsa, haligi prosta tak kirgan inson ham chiroyli deb tuyuladi haligi narsa. Chunki insonlar orasida qanaqadir bog'liqlik bor, o'z aslini olganda bir-birimizni tushunamiz. Aytaylik, oyog'imga tam tosh tushib ketib qolsa, bu ham empatiya, zerkalni neyronlar degan boshimizda shunaqa joyi bor. Voy, deysiz siz ham. Bir kishi siqilsa yaqin odam, siz ham siqilasiz, sizga o'tadi. Hayvonlar bu narsani seza olmaydi. Odamda bor xususiyat bor. Shuni hisobiga biz san'atni va hokazo narsalarni narxini juda ham baland qo'yishimiz mumkin. Bu nuqtai nazardan nima deydi? Sizni o'zingizga ishonchingiz asos. Chunki agar siz sizni produktingiz haqiqatdan ham zo'rligiga ishonsangiz, borgan sari atrofdagi insonlar ishonib borar ekan. Borgan sari atrofdagi insonlar bu afsonaga ishonib boradi. Asosiy bu yerda afsona, asosiy bu yerda отношение, история. Misol uchun haligi Da Vinci'nin rasmini narxi 450 million dollar emas, tan narxi deti bir 10 dollarga ham bormasa kerak o'xshab qolganda. Kraska, praska, chekkasidagi reykani oladigan bo'lsak. Tim bo'l eski narsa, taptalas chiqib ketgan. Lekin bu rasmmi tarixi bor. Bu rasmmi istoriyasi bor. Shuncha odamdan o'tgan, qaysidir qirolda bo'lgan bu narsa, kimdadir bo'lgan keyin. Yekaterina II'ni qasrida turgan, o'sha Peterburgda adashmasam. Keyin davlatga o'tib ketdi, kapsionga o'tdi. 450 millionga oxir sotildi. Rasm sotilgani yo'q, bu yerda afsona sotildi. Bu yerda ishonch sotilyapti. Ya'ni insonlar shu narsani, oddiy bitta rasmni, bitta qachondir o'tib ketgan inson chizgan rasmga shunaqa narx berishdi o'zlari. Gap shunda. Eng qizig'i, qissadan hissa shuki, nimaki ish qilyapsizmi, nimaki biroz yaratyapsizmi, biroz asar yozyapsizmi, boshqa narsa yozyapsizmi? Odamlar aytishi mumkin, tufta chiqibdi deyishi mumkin. Aytmoqchimanki, bir kishining fikri bilan ijod qilib bo'lmaydi.
asosi sizga yoqish kerak. Chunki bu subyektivni narsa. Sizga yoqdimi, tamam. Yoqindagi do'stingizga yoqishi boshlaydi. Bunga yoqadi, bunga yoqadi, bunga yoqadi. Borgan saraligi narsa virus bo'lib ketadi. Pandemiya bo'lib ketadi, qo'pol qilayotgan. Qachondir yaratgan produktingiz brendga aylanadi, qachondir yaratgan produktingizni odamlar 450 million dollarga sotib olishi ham mumkin. Eng qizig'i siz o'tib ketganingizdan keyin ham bu narsa qolishi mumkin. Ya'ni sizdan ham ko'proq yashaydi. Siz qoldirgan ideya, siz turtki bergan shu bitta hikoya, bitta afsona. Savollar bor. Kommentlarni yoqdim. Va alaykum salom. Savollar bo'lsa yozing. Hop. Lichkaga ertangdan qarayman janoblar. Lichka, lichka qilmanglar faqat pul topsin. Tak. Hop, savol. Bo'lsa savol. Hammani savoliga javob bera olmasam ham, aliginaq qilish yo'q. Tak. Sunnat Erkinov qana kitob o'qiyapsiz? Russell Brunson hayot bitta kitob taklif qildi. Men u odam leksiyalarini ko'rdim, menga rosa ham yoqdi. Russell Brunsonni kulinariya deyman. Retsept marketingi degan kitob bor. Shu marketingga nima qilamiz, nima deydi? Retsept analizi-ku, bilasizmi, misol uchun ham o'sha retseptlar bo'ladi, va hokazo. Muvaffaqiyatli marketing retseptlari, ya'ni bu qo'shilgan bu shunaqa retseptli kitobiga o'xshab yozdi. Lekin ingliz tilida. Necha yoshsiz? 29 ga kiraman, xudo xohlasa. Hello, hi. Gapingizning mazmuni juda ta'sirchan, juda chuqur. Rahmat. Menga nalogga kodeks to'liq yozishga yordam kerak. Nalogga kodeks yodlasa bo'ladi. Yodlagan odamlarni taniyman. Tushunarli, demak hech qanaqa sehrli qayla yo'q. Sehrli qayla, qayla degan so'zni tushunmas ekanman. Gap yo'ki ishingizga ro'y shunaqa layflar ko'payaversa, xudo xolisa. Robin Sharma teatr haqida nima deysiz o'ki? Robin Sharma, qaringlar, men o'zim shaxsiy fikrimni aytaman, pomidorni otmanglar faqat. Menga Robin Sharma yoqmaydi. Nimaga bilmadim. Manax, который продал свою Ferrari degan kitobini o'qiganman. Keyin tam Azizam Robin Sharma'nın kitobi edi u. Shu 50 ta fikr haqida u shu kitobni ham o'qiganman. Nu sal na qaror. Chuqur emas. Yaxshi ma'lumotlar bilib oldik, aka savol berishga hozircha hojat yo'q. Sog' bo'ling. Xayrli. Qatarda juda kuchli Ronaldo ismi. Bahama hajja, fuqa yodlasa bo'ladi. Bitta man emas, hamma yodlasa bo'ladi. Janoblar, u Shipitinni savol. O'tgan safar ham challenge qildim, bir kishi yozdi, nimaga challenge Qur'on yodlashni qo'shmagansiz dedi. Bunaqa narsalar challengega qo'shilmaydi, janoblar. Bu keyin live qo'yib, men ham Qur'on yodlayman, yo'q hokazo. Odam o'zi uchun yodlash kerak. Live uchun, boshqa narsa uchun emas, hype uchun emas. Yodlasa bo'ladi, siz ham yodlaysiz, o'k. Rossa hamma yomon ko'radigan odamni yaxshi ko'radiganlar bor, bor. Dunyodagi eng yaxshi insonlarni kimdir yomon ko'radi, bu tabiiy holat. Miyani dam oldirishning yaxshi usuli uxlash. Tabiiy uyqu, yaxshi uyqu. Eng qizig'i bitta zo'r tomoni bor uyquni. Qachon uxlashni o'rgansiz, rejimni shunga moslashib qolasiz. Bu bir. Adaptatsiya degan narsa bu odamda, ya'ni moslashuv. Ikkinchidan, qanchalik ertaroq yotsangiz, shunchalik qisqa vaqt ichida uyquga to'yadigan bo'lib qolasiz. Men nimani hisobga olaman? Misol uchun 8 da yotib turib, mana soat 8 da yotasiz aytaylik. Soat 1-2 da tursangiz ham svejiy turasiz o'sha. Kun bo'yi svejiy yuradi inson. Kech yotib ham abedda tursangiz, lanch 10 soat uxlasangiz ham. Kursga qanday qo'shilsa bo'ladi? Voy. Tam 2 kun qoldi o'zi. Kursga pul maktabidan admini Hayot Sharapovga yozinglar, tamam. Что вы можете сказать о красивых номерах автомобилей? Вот то же самое, Данияр. То же самое. Ты в точку попал. Я не буду говорить, что чероли номер ли бар. Когда мы это надо, да? У меня тасыры бар мы. Обруги тасыры бар мы нам чаха. Кин айфон бар асы да. Хазы блесли айфон тренды. Адамлы не мега олады у нас сэнэ. Обру учу олады. Чунки айнасы ташки инды ман куп корамын. Гэплэш япсы адамлы. Столги шуна айфон на койсыз. Уште камераны корыган адам уже сізге башка чекэплэш.
Бо, әлеге адам психологиясы. Онлайн бизнеске фикрес, фикрем положительный. Онлайн бизнес мамчы кележе бизнес бізге. Бизнес үшін маслағатлы қанақы китапларын тапсия қыласы. Так, Джим Коллинз. От хорошего к великому. Йоки инглисчасын оқысызым болады. From great, from good to great деген китап бар. Джим Коллинз. Так, стартапер бұл сөз Гай Кавасаки, инвесторлар хақыды озген. Гай Кавасакині, так, стартап деген китапы бар. 45-ci daqiqada aytaman bu narsani, keyin zapisda top olishingiz mumkin, hozir yozib olmagan bo'lsangiz. Tak, yana biznes uchun. Tak, Maksim Kotin i botaniki delayut biznes o'qib ko'ringlar. Любой, mana biznesga motivatsiyangiz yetmayapti, biznesdan qo'rqyapsiz boshlashga. Nima qilishni bilmayapsizmi? Maksim Kotinni o'qing, tamam. Hech narsadan qo'rqmaysiz. Maksim Kotin i botaniki delayut biznes. O'zbekcha tarjima qilinmagan manimcha bu Bu oltinga teng kitob. Men o'qiganimda tamoman o'sha narsadan keyin o'sha tak 2013-yilda o'qiganman, o'shani gazi bilan yurman hali. Tushunyapsizmi? Qanchalik kuchli turtki bergan menga. Men u kitob ochib o'qib, shuni yopganimda men o'zi boshqa odam edim. Kitob tugatdim, men 1 haftadan keyin do'kon ochganman, kitob tugatib. Tasavvur qiling, men shunaqa kuchga ega bo'lib o'zim his qilganmanki У китоп таки уже джой стопомис. Максим Котин. И ботаники делают бизнес. Кино та все кинет. Так. Форд против Феррари. Кино чихты. Я кинет. Шаны курили. Мэнг джудеям яхты. 2019 или киносы. Йок, 2020. Башта больше мүмкін. Качество асы уже интернетте бор. Дахшат кино. Хаккаттанам дахшат кино. У, вообще зор кино. У... Ham motivatsiya beradi ham sizga, ham haqiqiy, ya'ni real hayotda bo'lgan voqeaga olingan. Qanaqadir bir slishkim bir mudroni fantastika emas, chiroyli zo'r kino. Ham odamning irodasi, odamning tafakkuri nimaga qodirligini ko'rsatib bergan bu haliginaqa kinoda. Umuman olganda zo'r kino. Ford против Ferrari. Ko'rsanglar bor, 2020-yil boshida chiqqan manimcha, 19 bo'lishi mumkin. Ate manimcha 19. И я не такие кино тавсия кылма, 15-й или кино супер, золото деген кино, Мэттью МакКонахи ойнаген. У кино, у бизнесмен бумагчы бусыз, бизнес бумагчы бусыз, уже кино курышки мажбурсыз. Золото деген кино. Савал, тарагды, Йохан Христиан деген инсон болген екен, біләсім шуны, Йохан Христиан. Йо, ишитмеген екен ма. Kunuz va Model 5 degan intervyu qachon chiqadi? Kunuz degan intervyu xudo xohlasa 2 kunlarda chiqib qoladi. Model 5 haqida uncha bilmayman. Aniq bilmayman. Onlayn supermediaga farqli mavzuda ham trening o'tkazasizmi? Onlayn supermediagidan farqli mavzuda. Ha, oratorsdan treningim bor, time managementdan trening, content tayyor, dahshat qilib tayyorlaganman. Time management haqida men bittalik qilib beraman, jonli efir qilib beraman. Nimaga time management ko'pchilik uchun ishlamaydi? Men to'g'ri ma'lumot shu yerda o'tirganlar deyarli hammasi time management qilib ko'rishgan, ish bermagan. Bitta nosi bor. Shu noni hisobga olgan holda bitta men content yaratmoqchiman, trening, kichkina onlayn trening bo'ladi. Menimcha bir haftalik bo'ladi. U supermediadan ham arzon bo'ladi. Supermedia onlayn vabshe arzon. Tekin trening. Just 400 million narsa bu yerga. Bu yerda bolalarga men o'ylayman, u bilimli 4000 5000 ga tortadi. Chunki undan keyin insonlar ko'p narsa qilishni boshlaydi. U turtkiga hali nima deydi? Pulni ifodalab bo'lmaydigan narsalar bor-da. Time management borasida bitta yangi kontent yaratib bo'ldim, уже tayyor hamma narsa. Prosta bitta katta proyektim bor, o'sha narsa bitirmagunimcha men hozir tinch tura olmayman. Supermen 3 ga ham Общо алганда маркетингга ҳам бошқа нарсага ҳам катта аҳамият бера олмадик бу сафар. Семирип қолдик деб ойлашингиз мумкин. Йўқ, гап бунда эмас. Биздаги одамлар семирса ҳам, пули кўпайса ҳам кўпроқ ишлашни бошлайди ўз асли. Чунки бу яна ҳам каттароқ нимагадир мотивация бўлади. И битта проект бор, шуни ҳисобига у кичкина контентни мен чиқараманми ёқ билмадим, лекин чиқарсам биринчи бўлиб сизлар биласизлар. Мен битта ёқ эфирда ёки ҳалига постда қўйиб қўям. Kitob o'qiladigan planshetni rusumini ayta olasizmi? O'zim sotib olmoqchi edim. Kitob oladigan planshetni rusumini hayot biladi, men bilmayman. Qanaqadir navarochi deb aytadi, chiroyli planshet, shu foydali. Men o'zi AirPods hali quloqqa tiqilgan naushnik deb turdim. Hayot yaxshi idea berib qoldi. Undan ko'ra kitob o'qiladigan planshet bo'la qolsin Davron aka, chunki odamlar kitob o'qiydi-da, mayli. Hayotga yozib ko'ring, men so'rab ham ko'raman bo'pti. Nima bu musli?
Nima bu musli? Nima bu musli? Nima bu? Vaqtdan savollar bor, ishonch nechta turga bo'linadi? Savollar, ishonch nechta turga bo'linadi? İşonç ne iştir ki bunu lan? İşonç klasifikasyasını hangi insandan sonra görüşürüm? Meditasyon hakkında ne diyebilirsiniz? Meditasyon faydası var. Ben özümde kısıkı gelmem. Ben çempiyonat ki talihçimde oldum. Rekord ki tam Yamagoga barışta oldum. Ücretin ücreti barışta oldum. Ben umumagende ben bu formada özümü şap trenovke kılıp durganımda trenovke digerim. Eslap kalış trenovkesi nazar tutuyor mu? Abizansiyonu meditasyon kılamam. Ben lakin kreslada oturup kılamam bunlar sana. Kresloda prosto o'tirib, nafas olib, shunaqa nafasimni kuzatdim. Как будто ba'zi shunaqa bo'ladiki, kirib ketib qolasiz-da, 3 minut o'tdi deb, qarasiz 40 minut o'tib qolganman. Ayni holda shunaqa. Odam tinchlantiradi. Keyin sukut yaxshi narsa-da, mana ishim shunaqa, men ko'p gapirishga majburman. Bu juda katta kuch oladi. Tasavvur ham qila olmaysiz, sog'lig'i berish qanchalik qiyin. O'ta qiyin. Chunki prosto tak tupo ham bermaslik kerak. O'ylaysiz, tafakkur qilasiz, gapirasiz, gapirishda energiya ketadi. Ben bu kundalik hayatta jim turgan yetmiydi. Jim yursiz maza. Treningde, şimdi mani kasbim hisobiga, men energiya sarflab, shu o'zim energiyamni berib, odamlarga gapirishga majbur bo'laman. Shu meditatsiya zo'r narsa. Ertalab men Google degan korporatsiyada meditativ xonalar ham bor. Psixologiya bilan shu narxlarni baribir cheklab o'tdingiz. Narxlarni baribir cheklab o'tdingiz. Qaysi narxlarni? Nimaning narxini? Narxlarni cheklab o'tdingiz. Savol bering. Sizga men javob beraman. Lekin sizning dunyo qarashingiz juda boshqacha, fikrlar juda kuchli. Rahmat. Tak, Davronning Telegram kanali uchun kitoblar tashishga o'zingizga yoqqan. Voy, men hozir ocholmayman. Hamma band, men bandman. Proyektlar juda ko'p. Lekin kitobga qo'lim tegmaydi. Shu qachondan beri kitobni nashr qilmayman. Super miya o'zimni anaqa men bu yoqib bor intervyu ber bo'lib qoldi hozir bir necha kundan beri. Undan tashqari TT onlayn start olyapti 12-iyun kuni, iyul kuni ya'ni ular unga ofis olyapmiz yangi, aqqa ko'chish kerak, Xramaki boshqa ruskiy kontent super moz platforma Bizonga yuklaymiz narsani. Oho, ko'p narsa bor. Juda ko'p narsa bor. Federatsiyani dokumentatsiyasi bor, undan tashqari atchotnestlari bor. Guideline topshirishim kerakman, aniga o'zim logotipimga. Tak. Yana bitta nekommersiyki proyektim bor, uni bitirish kerak. Tam Toshkent viloyat nogironlar assotsiatsiyasiga trening o'tib beraman, bepul trening yaqinda, xudo xohlasa. Uni ham videosini tashlab qo'ysak kerak sizlarga. U bor juda ko'p ish, juda men nima deydi? Shunga ham time managementga yuzlanishga majbur. Men time managementni qanaqa? Polni hamma narsani ishlatish ham noto'g'ri o'zi aslida, chunki ortiqcha narsasi ko'p. Men kerak emas narsani olib tashlab, shu kerakli joylarni olib qolganimda ishlataman. Shuncha ishni bitirishga qo'lim yetadi. Lekin Telegram kanaldan tashqari hali 1-2 challenge'im bor mana. Bango bitta video qildim xolos. Har kun video tashlayman dedim. Qarasam haftasiga 3 ta tashlar ekan bu aslida. Chunki iloj yo'q ekan har kun video tashlashni. Kubik terishdi birinchi anaqaga. Ochig'ini aytaman, hozir eng zo'r g'am 8 minutda terdim mumkin. Men 2 minutga chop tushishim kerak, eliginaqa. Iyun oxirigacha. Ko'zni yumib terish haqida gap ketyapti. Ko'zni ochib test teraman, lekin eslab qolib ko'zimni yumib eslash bilan birga 2 minutga olib tushishim kerak. U narsani hali ulgurmadim, u narsani. Uni ham qilishim kerak, chunki men o'zim oldimda majburiyat berib qo'yganman o'zimga. Так что Telegram kanal hali berib bo'lmasa kerak uni. Okay, default sistemasini yoqishni o'rgating. Hoji Murod aka, trening ichida bor kontentni bu yerga men bera olmayman. Beraman. Supermiya lineykam yopilgandan keyin. Yaqinda yopiladi menimcha. Может быть, Supermiya 3 oxirgisi bo'lishi ham mumkin. Chunki men vaqtim bo'lmay qolishi mumkin. Hozir TTM bilan band bo'lib ketsam, u trening bilan men Supermiyaga o'z vaqtim bo'lmaydi. Aka, bu voqeani qaysi kitobdan o'qigansiz? Qaysi voqea? Ali Kazimir Malevich voqeasimi? Shuni internetda bor. Eng yaxshi trenerlar kim siz uchun? Так, eng yaxshi, eng kuchli trener. Так. Russell Brunson marketingdan
benim çünkü tengi o marketing boyunca. O insan şunaka düşünmedi ki o marketingi daha az etsin bu arada Russell Brunson. Hakikaten. Tak, yani kim? Maxim Darifeyev. O intellektual çidamlili hakkında treningi otadı. Maxim Darifeyev cüddem yok adam enge. İ speakerlerine alıyoruz. Taleb Nichols Nassim'e tengi alıyoruz. Yok. Bana çok. Şunaqa. Lekin men bitta narsaga qoil qolaman. Taleb Nichols Nassimning bitta Adorachni slyuchaynisi degan kitobi bor ekan. U kitob men uchun juda zo'r kitob. Men chunki 5 martadan o'qigan bo'lsam kerak. Undan kam emas har holda, sal ko'proq bo'lishi mumkin. O'qiyman har safar yangidakka o'qiyman. Menga juda ham yoqadi. O'tta yoqib ketadi menga bu kitob. Rosa yaxshi ko'raman o'qish shu kitobni. Qaytadan o'qish ham yaxshi ko'raman. İyi bu kitabı ben 12. yılda okuyayım ama birinci madde. O tübden bana fikirleşmeye tasar kıyayım. Ben cüdeyem, like, görmeyen dersem görüş başlayayım hayatta. Ne oldu? İyi, bana hayran kaldırken derse şu ki kitap 2004. yılı kitabı. Kare 2004. yılı kitabı birinci madde 12 yıldan keyin. Çıktandan ki 12 yıl, 2004, yok 8 yıl uzur, 8 yıldan keyin. Nashr qilinibdi. 8 yil vaqt orqada qolib ketgan. Men o'z bitta narsani chuqur tushundim. Ingliz tilini men shunaqa darajada o'rganishga majbur ekanman. Shu как будто o'zbek tili yoki rus tilidagi bo'lish kerak men uchun ingliz tili. Men ingliz tilim mana bunaqa. Kitob o'qib turaman. Eng qizig'i kino ham boshqa ingliz tilida ko'raman. 50 yillik. Rus tili kino bitta ko'rsam, bitta ingliz tilida ko'ribman. Net-net. Yaxshi ko'raman. Menga til yoqadi, aliga quloqqa yoqimli til. Lekin kitoblar o'qib polisi tushunarli tushunish darajasida emas de. Men uchun kak ona tilida emas de. Unaqa bo'lmasligi ham mumkin hech qachon. Lekin o'zim ingliz tili mabodo professionallar bo'lsa ingliz tilini lichkaga yozishim mumkin. Ingliz tili voydod deb yozinglar. Men lichkani ertaga xuddi xohlasa men hammasini ko'rib, kim nima yozgan bo'lsa bitta-bitta ko'rib chiqaman. Juda ko'p tiqilib ketgan bu narsa. Xudo xohlasa 2 soat 3 soat vaqtim shu narsaga ajrataman. İ şu ingliz tilini o'rganmoqchi sababi eng zo'r narsalar ingliz tilida chiqarkan. Marketing deysizmi, boshqa deysizmi? Hozir marketingdan chiqqan mana hayot o'rganayotgan kitob bor, .com secrets degan. U kitob rus tiliga hali tarjima qilinmagan. Bir necha yil bo'ldi chiqqan. Tasavvur qilyapsizmi? O'zbek tiliga bilasizmi qachon tarjima qilindi? U tarjima qilinganda undan o'rgangan narsangiz уже eskiri bo'lyapti. Svezi, eng zo'r narsa o'qimoqchimiz ingliz tilini o'rganish kerak. Chunki professionallar ko'p yo'qdi. Aynasa biznes sohasida, marketing va hokazo sohada, treninglarda ham shunaqa. Qattas Namangan. Tak, treninglaringizni qaysidir kitoblar asosida o'tasizmi? Tak, treninglar polibom kitoblar asosida. Bu tabiiy narsa. Lekin u kitoblar son sanoq yo'q. Default sistemada, misol uchun, men Marcus Rachel'dan bilib olganman. Qanday ishlatishni lekin tagiga o'zim yetdim. Izlanish ham borligan. Bir kunlik, 2 kunlik, 3 kunlik narsa emas, bu 2 yillik narsa deyarli. Minimotexnika borasida ham treningni beradigan narsa mani shaxsiy o'pitim asosan. 50% dan ko'p mani o'pitim, mani o'pitim orqali kelib chiqqan narsa. Chunki deta bir 7 yildan beri shug'ullanib turgan bo'lsam, hech yo'q bitta treningni uzun materialim borman. Obshob olib qarasa bir 5-6 ta treningim ham yetadi. Men shu bilgan bilimlarim. Hozir misol uchun menga bitta xonaga qamab qo'yib, kitob mitobsiz birot trening yana yaratchi yangitansa, mana bilimim yetadi bir nechta treningga. Yoki bir nechta kitobga ham yetishi mumkin. Chunki u ko'p narsa kirgan, u narsa hazm bo'lgan, men dunyo qarashim bilan zid bo'lmagan narsani olib qolganman. O'zim hayot ishlatganman, qanaqadir narsa qo'shganman, optga erishganman va hokazo. Eng qimmat soha qaysi soha bilsangiz aytib o'ring. Eng qimmat soha treninglar borasida bo'ladigan bo'lsa, sotuv. High ticket seller degan inson bor, bitta tak high ticket sellerlar bo'ladi, shunaqa trenerlar bo'ladi, qimmat narsani sotish o'rgatadigan inson. O'shalar treninglar qimmat. Bitta odamni 15 mingdan menimcha. Obshi katta trening, tasavvur qilyapsizmi? Mening eng qimmat treningim 1200 dollar. U 15 ming bitta trening. Odam nava. Juda ham kuchli trenerlar. Psixologik ham qila olasizmi? Yo, men psixologiyada yo'q. Kognitiv psixologiya bo'lishi mumkin. Farq bor. Assalomu alaykum, aka, onlayn kurslar ham bormi? Bor, onlayn kurs bor. Birinchi o'qigan kitobim Bastian Baltazar Books degan bola haqida birinchi ertakni o'qiganman. Unda maktabga chiqmasdim. Tak,
Xudo xohlasa hech kim xafa qilmadim degan umiddaman. Hamma savollarga javob bera olmadim. Hozir stories ga savol-javob yuklab qo'yaman. Ertaga yana bitta jonli qilamiz.